Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamiz mavzusi nometal materiallardan buyumlar tayyorlash deb nomlanadi. Ma'ruza mavzuimiz 4 darajadan iborat bo'lib, demak, 1-rejamiz kompozitsion materiallarning klassifikatsiyasi va qo'llash sohalari, plastmassalardan buyumlar tayyorlash texnologiyasi, shisha plastiklardan buyumlar tayyorlash texnologiyasi hamda rezinadan buyumlar tayyorlash texnologiyasi deb nomlanadi. Kompozit materiallar o'zi qanday materiallar? Biz sizlar bilan o'tgan semestrlarimizda demak metal materiallardan, metal bo'lgan materiallarni qotishmalari bilan tanishgan bo'lsak, endi nometal materiallardan biri bo'lgan bu kompozitsion materiallar bilan sizlar bilan qisqacha tanishamiz hamda ma'lumotga ega bo'lamiz. Demak, kompozitsion materiallar bu sun'iy materiallar va ular har xil xossali komponentlarni birlashtirishdan hosil bo'ladi. Bitta komponent bu matritsa, ya'ni asos hisoblanadi. Matritsa sifatida polimer, metal, keramika, uglerodli materiallar qo'llaniladi. İkinci komponent bu, müstahkemliğini aşırıcı, yani müstahkemliğini material sıfatı da şişenin, bornin, uglerodnin, organik maddelerinin, ipsimon kristallarının tolaları ve cüde müstahkem ve katlık metal simlerden faydalanırlar. Demek ki kompozisyon materiallar bu, ikide komponentten tashkil topgan. Birinci komponent, yani asosi matritsa ekan, ikinci komponent bu mustahkamlovchi materiallar, yani to'ldiruvchilar deb nomlanar ekan. Korroziyaga zarbali, kulanishlarga chidamli, yuzasining yuqori sifatliligi, tashqi ko'rinishining chiroyliligi tufayli kompozitsion materiallar hozirda sanoatning deyarli barcha tarmoqlarida keng ko'lamda qo'llanib kelinmoqda. Kompozitsion materiallar transport vositalari ishlab chiqarishda muhim rol o'ynaydi. Bulardan avtobus, avtomobil korpuslari, yoqilg'i baklari, suyuq va kukunli yuklarni tashish uchun mo'ljallangan sisternalar, tramvay va avtobuslarning interyerlari va detallarini tayyorlashda keng qo'llaniladi. Kompozitsion materiallardan aviatsiya va raketa kosmik texnikasida ham yuqori temperaturaga, silkinishlarga chidamli bo'lgan korpus detallari va ichki interyer detallar tayyorlashda ham ko'plab foydalanib kelinmoqda. Temiryo'l transporti sohasida esa kompozit materiallar o'zini xossalariga ko'ra yuqori o'rinni egallaydi. Yil sayin kompozit materiallardan nafaqat detallar, balki kuzovlarni tayyorlashga ham asta-sekinlik bilan o'tish ortib bormoqda. Bu materiallardan harakat tarkibi, vagon qismlari, yo'lovchi vagonlarni jihozlashda ko'plab foydalanilmoqda. Kemasozlikda kompozitsion materiallardan yuqori mustahkamlikka ega bo'lgan detallarni karter va yaxtalarning korpuslarini yengil tayyorlash maqsadida kemalarni korroziyadan agressiv muhitlardan himoya qilishda keng qo'llanib kelinmoqda. Nometal materiallardan biri bo'lgan hamda sanoatda ishlab chiqarishda keng foydalanadigan material turi bu plastmassalar. Plastmassalar asosan polimerlardan olinib, ularni og'irligi metallarga nisbatan 4 martadan 8 martagacha kam. Ular pishiq va puxta, korroziyaga ya'ni chirishga barqaror, olinish usuli oson va xom ashyo resursiga boydir. Plastmassalarni tarkibiga ko'ra 2 guruhga ajratish mumkin. Birinchi guruh, ya'ni oddiy plastmassalar asosan bular bir komponentdan, ya'ni smoladan iborat bo'ladi. Smola sifatida esa pleksiglas, polistirel, polietilen degan moddalardan foydalaniladi. Ikkinchi turdagi plastmassa bu murakkab plastmassalar hisoblanadi.
Bu plastmassalar endi bir necha komponentdan iborat bo'lib, ularni har biri ma'lum funksiyani bajaradi. Murakkab plastmassalarning komponentlari ko'p bo'lishiga qaramay, ularni funksiyalariga ko'ra quyidagi guruhlarga ajratishimiz mumkin. Demak, bog'lovchi moddalar bular plastmassalarning asosiy qismidir. Ular tabiiy, sun'iy yoki sintetik polimerlar bo'lib, plastmassa tarkibidagi ayrim zarrachalarni o'zaro bog'lashga xizmat qiladi. Keyingisi to'ldirgichlar. Bular plastmassalarning fizik-kimyoviy xossalarini yaxshilaydigan va narxini arzonlashtiradigan moddalardir. To'ldirgichlar sifatida qog'oz, kvarts qumi, to'qima chiqindi iplari, grafit talqlardan foydalaniladi. Keyingi moddamiz plastifikatorlar deb nomlanadi. Bular plastmassalarning plastikligi va elastikligini oshirishga xizmat qiladi. Bunda kamfor va kaster moylardan ko'proq foydalaniladi. Bo'yoqlar. Bo'yoqlar plastmassa buyumlarga rang hamda dekorativ tus berish bilan birga ularni issiqlik yutishi yoki issiqlik chiqarish xossalarini o'zgartirishga xizmat qiladi. Bo'yoqlar sifatida xrom va rux oksidlari, alyuminiy kukuni kabi moddalardan foydalaniladi. Keyingi moddamiz katalizatorlar deb nomlanadi. Polimer materiallarning qotish jarayonini tezlatuvchilar bo'lib, ularga ohak, magneziya va boshqalarni kiritishimiz mumkin bo'ladi. Plastmassalardan buyumlar tayyorlash usullari har xil. Ya'ni presslash usuli, akkumulyator, batareya, baklar, tugmachalar, shashkalar, elektrotexnikaviy detallar bo'lgan rozetkalar, viklyuchatellarning korpuslari, elektr lampalarning patronlari presslash usuli yordamida tayyorlanadi. Bosim ostida quyish, avtomobil va temir yo'l transportlarining ustki qismlariga ishlov berishda, bino fasadlarini bezashda foydalanadigan dekorativ elementlar bosim ostida quyish yo'li bilan demak olinadi ekan. Ekstruziya usulida asosan u uzluksiz ishlaydigan bo'lib, ya'ni undan asosan stirjillar, trubalar, listlar hamda plyonkalar olinadi. Keyingi nonmetal materialimiz, ya'ni shisha plastiklar bo'lib, ulardan buyumlar tayyorlash texnologiyasi quyidagicha. Ya'ni shisha plastiklar deganda mustahkamlovchi element kvarts va shisha tolalari, bog'lovchi modda sintetik mom, ya'ni smola asosidagi kompozitsion materiallar tushuniladi. Shisha plastik materiallardan tayyorlanadigan buyumlar xilma-xil bo'lib, oddiy tugmachalardan tortib, to aviatsiya va raketasozlik texnikasida detallar tayyorlash uchun ishlatiladi. Keyingi nonmetal materialimiz bu rezina. Demak, rezina ishlatib tayyorlanadigan mahsulotlar rezina buyumlar deyiladi. Mashina detallari va agregatlari tayyorlashda, xalq xo'jalik iste'molida ishlatiladi. Rezina buyumlar, texnik buyumlar va poyabzallarga bo'linadi. Rezina texnik buyumlarga qolipga quyib olinadigan buyumlar kiradi. Ya'ni qolipga quyib olinadigan rezina texnik buyumlariga qistirmalar, zichlagichlar, halqalar, chang suv o'tkazmaydigan qopqoqchalar, rezina metal amortizatorlar va boshqalarni kiritishimiz mumkin. Bular press qolipda rezina aralashmasini quyib, so'ngra vulkanizatsiya qilib yoki bosim ostida quyib olinadi. Demak, bu usul qolipga quyib olinadigan rezina texnik buyumlari ekan. Qolipga quymasdan olinadigan rezina texnik buyumlariga asosan avtomobil, samolyot vagonlarining oynalarini zichlashda, bino panellari orasini zichlashda ishlatiladigan buyumlar kiradi. Ular turli uzunlik va ko'ndalang kesimli qilib tayyorlanadi. Transportyor lentalari turli ishlarga mo'ljallangan konveyerlarning elementlari hisoblanadi. Lentalar asosan matolar qo'shib tayyorlanadi.
Rezina tasmalar avtomobil dvigatellarida, qishloq xo'jaligi mashinalari, turli sanoat qurilmalarida ishlatiladi. Gaz, suyuqlik, sochiluvchan materiallar va boshqalarni ortiqcha bosim yoki vakuum bilan uzatishda egiluvchan rezina quvurlar ishlatiladi. Bunday quvurlar rezinadan orasiga mato armatura qo'yib tayyorlanadi. Rezina buyumlar jumlasiga rezina poyabzallar ham kiradi. Ular yelimlab, shtamplab, qolipga qo'yib tayyorlanishi mumkin. Rezina poyabzallar oyoqlarni namdan, zararli muhitlardan, shikastlanishdan asraydi. Bunday oyoq kiyimlar asosan ish poyabzallari hisoblanadi. Bugungi nonmetall materiallar bo'yicha ma'ruzamiz qisqacha mazmuni shundan iborat edi. Ma'ruza so'ngida nazorat savollariga javob berib, ma'ruzani mustaqil mustahkamlashingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi ma'ruzalarda uchrashguncha xayr.